nimaga bizni boshimizga tashvish tushsa darrov Kamol Umarovga qo'ng'iroq qilasiz? Biz muammoga duchor bo'lganimizda yordam bera oldimi? Yaxshi. Senga noxush xabarim bor. Tinchlikmi, nima ekan? Gapir oqa. Kamol aka bugun ajrashish uchun ariza topshirdi. Men bilan juda ko'p suratga tushasan. Ha? Nega shu suratlarni ijtimoiy tarmoqlarga qo'ymaysan? Jasur aka, bilasiz-ku sizni qizg'anaman. Shunisi aniqki, vaziri katta bir jinoiy to'dani kichkina bir a'zosi. Kompaniya direktorini joyini bo'shatib qo'y. Chunki endi bu kresloni boshqa direktori bor. Kechirasiz. Sevara Nosirovanni siz olib keldingizmi? Ha, Men tergovchi Tursunboyevman. Xo'sh, ularga kim bo'lasiz? Yaqin insonimi? Yo'q. Unchalik yaqin emasmiz. Biz endi uchrashayotgandik. Ha, yaxshi. Unday bo'lsa, bu voqea qanday bo'lganini aytib bera olasizmi? Hozir shu shartmi? Endi bizning vazifamiz shu. Hozir bu haqda gaplashgim kelmayapti. O'zi asabiylashib turibman. Biroz vaqtdan keyin aytib bera qolay. Biz ham o'z ishimizni qilyapmiz. Siz bizni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Nima bo'ldi? Ahvoli yaxshimi? Qo'limizdan kelgan barcha ishni qildik. Allohning irodasi ekan. Sizga sabr tilayman. Ta'ziyamni qabul qiling. Joylar jannatdan bo'lsin. Bizni ma'zur tutasiz. Ishimiz shundan iborat. Mana shu qog'ozga raqamingizni yozib bering. Nimaga yozib berishim kerak? Voqea joyida sizdan boshqa hech kim bo'lmagan. Shuning uchun tekshiruv ishlari o'z payoniga yetguncha shahardan tashqariga chiqib ketmasligingiz kerak. Nima desanglar shu? Qog'ozga yozaymi? Ha, shunga. Rahmat. Sizga aloqaga chiqamiz. Tushunmadim, bu nimasi? Senga o'zim tushuntiraman. Xullas, bugundan boshlab bu kompaniya, ya'ni Jasur IT kompaniyasining bosh direktori menman. Abjabbor, sen nimalar deyapsan? Nima, men bilan hazillashyapsizlarmi? Bu hech qanaqa hazil emas. Kengash shu qarorga keldi. Kamol, kompaniyamizda bo'lib o'tgan ishlar, kibr hujum, kamomatlar hammasi hisobga olinib, shu qarorga kelindi. Bu hammasi kompaniyani rivoji uchun. Kompaniya rivoji uchun? Bu kompaniya O'rta Osiyo bo'yicha IT sohasidagi eng yaxshilardan biri. Kompaniya shunaqam yaxshi ketayapti. Salim aka, siz nimalar deb valdiryapsiz o'zi? Kamol, sen oilaviy muammolaring bilan o'rlashib, kompaniya ishlarini tashlab qo'yding. Shu tufayli ham kompaniya ishlari biroz oqsadi. Hozir esa hammasi joyida. Lekin bunda seni aloqang yo'q. Qolganlarni mehnati tufayli o'z o'rnimizni ushlab qoldik. Sen esa hali ham o'z muammolaring bilan yuribsan. Qolganlarni mehnati bilan o'zingni kamchiligingni yopolmaysan, Kamol. Xullas, gapning qisqasi, hamma narsa hal bo'lgan. Mana kengash qarori. Xohlasang tanishib chiq. Tanishaman ham. Bemalol. Endi bu joy meniki. Bo'lishi mumkin emas. Mumkin. Agar hujjatlar bilan tanishib chiqqan bo'lsang, xonamni bo'shatib qo'y. Nima? Kamol, ko'rib turganingdek, buni hammasi haqiqat. Haqiqat? Shumi haqiqat?
ko'ramiz. Qayergacha borarkansanlar? Yomon kuydi lekin. Ay, Kamol. İçi yonib ketdi-yu. Ana. Qizim, nimalarni o'ylab qolding? Zumrad o'rtog'im bilan gaplashuvdim. Sizga salom aytvordi. Salomat bo'lsin. Kichkintoy katta qiz bo'lib qolgandir-a? Har doim qizini sho'xligini gapiradi. Sizni ham har doim eslaydi. Xolam qanaqa qilib sizlarni katta qilgan ekan-a? Men bitta bolani eplolmayapman deydi. Men ham qiynalganman, qizim. Menga rahmatli tog'ang yordamlashardi. Sizlar yig'lasanglar ham baravar yig'lardinglar. Qorninglar ham baravar ochardi. Lekin sizlarga gapirsam, xuddi meni tushungandek jimgina meni tinglardinglar. Hozirgi bolaga gapirsangiz sizni eshitib ham o'tirishmaydi. To'g'ri aytasan. Sizlar kichkinaligingizda meni ko'zlarimdan nima demoqchi bo'lganimni bilib turardinglar. Hozirgilarga gapirib ham tushuntira olmaysan. Nimasini aytasiz? 21-asr bolalari. Mayli, omon bo'lishsin. Ha, qizim? Nima bo'ldi ekan? Oshqozoni og'ridimi ekan? Yo'q, faqat men o'ylagan narsa bo'lmasin. Zuhra, yaxshimisan? Va alaykum assalom. Qizim, bo'ldi, hammasini hal qildim. Rostdanmi, dada? Komil aka ishidan ketdimi? Ha, uni o'rniga Abdujabbor o'tirdi. Yaxshi bo'pti. Dada. To'g'risini aytaman, siz bo'lmaganingizda bu ishni qila olmagan bo'lardim. Men ham deyarli hech narsa qilmadim. Shunchaki eski tanishlarimni ishga soldim xolos. Dada, shu ham katta gapda. Yordamingiz uchun rahmat. Saida, bu ishga sen iltimos qilganing uchun aralashdim. Ha, Saida keyinchalik ering bilan yarashib qolsang nima bo'ladi? Bilmasam. Menimcha yarashmasak kerak. Bunisini o'ylamang, dada. Dada, Jasur hali ham u yerda. Balki keyinchalik bu lavozimga uni o'tkazarmiz. Hali u yosh. Unda tajriba kamlik qiladi. Avval ishlasin, tajriba orttirsin, keyin bir gap bo'lar. Xo'p dada, nima desangiz shu. Sizga katta rahmat. Iltimosimga yo'q demaganingiz uchun. Bitta qizim mendan iltimos qiladi-yu, men yo'q deymanmi? Kerak bo'lsa sen uchun jonimni berishga ham tayyorman. Sizni yaxshi ko'raman, dada. Men ham seni yaxshi ko'raman, qizim. Mayli, meni ba'zi bir ishlarim bor. Omon bo'l, qizim. Xo'p, o'zingiz ehtiyot qiling. Komil aka. Ko'ramiz. Endi bu yog'iga nima qilar ekansiz? Yoningizda kim turib berar ekan? Mana endi qadrimga yetasiz. Bu narsa oldindan rejalashtirilgani aniq. Nahotki yonimda shunaqangi ko'p o'zimga qarshi insonlarni to'plagan bo'lsam, bu narsalarga kimdir aralashgan. Men xato qilganim uchun ishdan bo'shatilmadim. Lekin kim?
Zokir. Mashinani tayyorla. Shifoxonaga borishimiz kerak. Qizim, yaxshimisan? Zuhra? Ha, oyi, ancha yaxshiman. Nima bo'ldi? Nimaga ko'ngling aynidi? Bilmadim, yoqmaydigan narsa yeb qo'ydim shekilli. Shunday bo'lsa, kuya yaxshi. Nimaga unaqa qilyapsiz? Qizim, mabodo homiladormasmikinsan, ha? Hali shunaqa bo'lishi ham mumkinmi? Bilmadim, bolam. Bu shunchaki taxmin xolos. Ko'ngling aynayotganiga aytdim. Shunaqa bo'lsa-chi. Endi nima bo'ladi? Qizim, o'zingni qiynama, hammasi yaxshi bo'ladi. Tekshirtiramiz. Qaysi yuz bilan tekshirtiramiz, oyi? Qizim, biz shahardamiz-ku. Shaharda bizni hech kim tanimaydi. Xohlagan bir shifoxonaga boramiz. Tekshirtiramiz. Agar siz aytgandek bo'lib chiqsa-chi, qanaqa qilib boshimni ko'tarib yuraman? Hayotim bitta lahzada barbod bo'ldi-ku. Mayli qizim, siqilma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Balki rostdan ham yoqmaydigan narsa yegandirsan. Shunaqa bo'lsin deya oyi duo qilib turing, iltimos. Mayli, yur. Yur, xonangga kiraylik. Yura qol. Alo. Diyora, yaxshimisiz? Kim edi bu? Men Hasanman. Ha, eshitaman. Hali ham o'qishdamisiz? Ha, o'qishdaman. Nima edi? Agar o'qishdan keyin bo'sh bo'lsangiz, biror joyda o'tirarmidik yoki aylanarmidik? Nima dedingiz? Tushunmadim. Qayerda aylanamiz? Shu shaharni yoki xohlasangiz qaysidir bir restorangami borardik? Siz bilan kechasi restoranga boradigan darajada tanishmizmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Lekin yaqindan sekin-sekin tanishib olarmidik? Aytgancha, birgalashib qahva ichishga borganimga sevgan qizim deb o'ylayotgan bo'lsangiz, adashasiz. Siz yana urushga bahona topyapsizmi? Nega hamma gapni noto'g'ri tushunasiz? Men hech qanaqa bahona topayotganim yo'q. Menga berayotgan taklifingizni o'zi ahmoqlik. Shunaqa deng. Bo'pti, uzr unaqada. Menga boshqa bunaqa taklif bilan telefon qilmang. Xo'p, bo'ladi, tushundim. Bo'pti. Ma'zur tutasiz. Sevarani yaqinlariga xabar berishimiz kerak edi. Siz ularni taniysizmi? Tanimayman. Mayli unda. Telefon orqali xabar berarmiz. Kechirasiz. Hozirgi chiqib ketgan Sevaramidi? Ha, Sevara. Ko'rsam bo'ladimi?
Hozir xonaga joylashtirganimizdan keyin ko'rsangiz bo'ladi. Jasur aka. Jasur aka. O'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Yaxshimisiz? Yaxshi. Avvalgidan ancha yaxshiman bolam. Yaxshiman. Endi uyga qaytkim kelyapti. Voy. O'zi endi muolajalari boshladingiz-ku. Yo'q, qolganini uyda qilaman. Begona joy. Axir o'z uying, o'lan to'shaging deyishadi-yu. Uxla olmay chiqyapman kechasi bilan. Uyga ketkim kelyapti. Meni gaplarimni o'ylab ko'rdingizmi? Qaysi gap, Naima opa? Hovliga ko'chib kelishingizni. Ha, Kamol menga gaplashdim degan edi. Qizingizga aytdingizmi? ha, aytdim. Xo'sh, Aniq gap aytmadi. Kechki payt uyga kelavering, maslahatlashamiz dedi. endi ko'ndiring. Axir onasiz-ku, ko'ndiring. Tortinmanglar, xijolat bo'lmanglar. O'g'lim ham shu narsani xohlayapti. Maftunaga tushuntiring. Axir oilamiz a'zosi bo'lib ketgansizlar-ku. Shu yerga kelinglar, jon qizim. Katta hovli, katta uy-joy kimlardan qolib ketmaydi. Mayli Naima opa, gaplashib ko'raman qizim bilan. Gaplashing. Endi tushunaman. Saida ba'zi bir gaplarni gapirgandan keyin Maftuna kelgisi kelmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin uy egasi Saida emas-u. Kamol bo'ladi. U bo'lsa kelishinglarni juda ham xohlaydi. Undan keyin xavfsizliklaringni ham ta'minlaydi. Jon qizim, o'ylab ko'ringlar-a. O'sha kungi voqeadan keyin biz ham xavotirlandik. Nima maqsadim unaqa bo'ldi deb. Men ham shuni o'ylayapman-da. Menga qolsa-ku, qanchadir muddatga ko'chib kelishga qarshi emasman. Ana. Lekin qizimni bilib bo'lmaydi. U xohlamasligi mumkin. Ko'ndiring. Katta qiz tushunadi. Ko'ndiring, xo'pmi? Xo'p, bugunoq gaplashaman. Ha, gaplashing. Kamol tezroq kelsaydi, uyga ketkim kelyapti. Voy, Qamiysiz-da jinoyatchi bo'lgandan keyin. Qamiysiz. Agar kerak bo'lsa, o'zim sudga boraman. O'zim guvohlik beraman. Bo'ldi, xo'p, salomat bo'ling. Ke bolam? Tinchlikmi oyijon? Yana kimni qamatmoqchisiz? Voy, tinchlik. Anu restoranim hisobidan pul o'margan odam jinoyatchi. Ki bir jinoyatchi ekan. O'shani qamayla deyapman. Jinoyatchini joy qamoqda bolam. O'zing yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Yaxshiman oyijon. Ishlar bilan ovora bo'lib, sendan xabarim ola olmadim. Oyi, shu muammolarimiz ham ko'payib ketdi. Bolam, bular hammasi vaqtinchalik. Hayotda hamma narsa bo'ladi. Hayotning past balandlari bor. Yaqinda hammasi tugaydi. Yana pozitiv, normal hayotga qaytamiz. Assalomu alaykum oyijon. Voy, keldingmi bolam? Assalomu alaykum. Assalom. Keldingmi jonim bolam? Salomatmisiz onajon? Keldingmi? Ko'zim to'rt bo'ldi seni kutib. Yaxshimisiz? O'tir. Azizaxonam shu yerda ekanlar-ku. Ha. Qani? Amin. Tinchlik xotirjam bersin. Hech kim kasal bo'lmasin. Allohu akbar. Ha, oyi, nega kiyinib oldingiz? Ketaman bolam, ketaman. Qayerga ketasiz? Uyimga. Bo'ldi. Hali muolajalaringiz bor-ku. Yo'q. Qolganini uyda olaman bolam. Bo'ldi.
qiynama men. Kechalari uxlolmayapman. Qo'ysangchi, olib ket jon bolam, voy olib ket. onajon, hali davolanishingiz oxiriga yetmadi-ku. Men yaxshiman. Ha, mayli. Mana o'g'lis keldilar. Men keta qolay. Ha. Bolajonim, Azizaga o'zing aytgin. Qizing bilan kelgin desam ko'nmayapti. Sen gapirganman degan eding. Azizaxon, o'sha kuni ham aytdim sizga. Behijolat bizga kelaveringlar. Hozir o'zingizlarni xavfsizliklarini ham o'ylashinglar kerak. Siz hozir uyingizga borib, kerak narsalarni oling-da, Maftunani olib bizga kelinglar. Xo'pmi bolam? Xo'p, men unda uyga bora qolay. Mayli. Mayli. Kutaman bolam, Bo'pti, kutaman. ko'rishamiz. Ertagacha. Sog' bo'ling. Xo'p. Qizim, o'zingni bo'sh qo'y. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oyi, shifokor oldiga kirishga uyalyapman. Qizim, buni uyatli joyi yo'q. Buni bilishimiz kerak-ku axir. Sog'liging uchun ham kerak. Siz oldimda bo'lasiz. Ha, albatta. Sen bilan kiraman. O'zi qilsa hammasini bilib olamiz. Xo'p. Yur, bizning navbatimiz. Yur. Qo'rqma. Yur. Tushunganinglardek, bugundan bu kompaniyani boshlig'i menman. Xullas, bugundan boshqacha ishlashni boshlaymiz. Hamma o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashib ishlashni so'rayman. Salim aka, Labbay. menga hisoblar bo'yicha hamma hujjatlarni olib kelasiz. Xo'p bo'ladi. Nozima, sen ham bugun hamkorlar bilan ochilgan shartnomalarni xonamga olib kelasan. Ular bilan bir tanishib chiqishim kerak. Xo'p. Xurshid, sizning ishingiz qanaqa ketyapti? A'lo darajada. Siz ham meni oldimga kiring. Loyihalaringiz bilan bafurja gaplashib olamiz. Xo'p bo'ladi. Aytganimdek, bugundan boshlab ko'p narsa o'zgaradi. Xudo xolasa kompaniyamizda katta o'zgarishlar bo'ladi. Hozircha hamma o'z ishini davom ettirsin. Men kompaniyamizning kamchilik va yutuqlarini tahlil qilaman. Bosqichma-bosqich hamma narsalarni yangilaymiz. Bugungi majlis tugadi. Hammaga rahmat. Oyi, bugun boshqachamisiz? Qanaqaman? Kayfiyatingiz yo'tamanda? Voy bolam, bir ishni o'ylab yuruvdim. Shu amalga oshdi, shunga xursandman. Yo'q-a? Ana, akang ham keldi. Voy. Bolam. Jasur, Assalomu alaykum. tinchlikmi bolam? Assalomu alaykum, oyi. Sog'lig'ing yaxshimi? Yo'q, o'zim, oyi. Aka, nima bo'ldi? Siz tushkunlikka tushsiz, umuman yashira olmaysiz. Yuz ko'zingiz yetib turibdi. Jasur, nima bo'ldi? Gapira qol. Yomon ish bo'ldi, oyi. Nima bo'ldi? Men toqqa o'rtoqlarim bilan emas, bir qiz bilan chiqqandim. Xo'sh, nima bo'ldi? Xullas, men u qiz bilan tog'ni aylanib yurgandim. U bexosda yiqilib tushdi, oyi. Voy aka, Nima? qattiq jarohatlandimi? Yaxshimi o'zi ish qilib? Tuzukmi? Voy, Endi tog' bo'lgandan keyin qoqilib tushgandir-da bolam. Yo'q, oyi. O'ldi. Nima? aka. Jasur, Nozima, menda biron gaping bormi? Men haligacha tushuna olmadim. Qanaqasiga bunday bo'ldi? Qanday qilib Kamol Umarovni ishtirokisiz uni ishdan olishdi? Axir u ham kompaniya aksiyadori-ku. Uni kompaniyada ulush qolaveradi. Faqatgina endi u kompaniya rahbarligi lavozimida ishlamaydi. Kengash shu qarorga kelib, hammasini qonuniy ro'yxatga oldi. Buni o'ylamay qo'ya qol. Voy.
Yaxshi keldingizmi, oyi? Yaxshi Rahmat, o'tiribsanmi? o'zingiz yaxshimi? Ha, Bugun ishdan erta qaytibsizmi, oyi? ha. Naima opa shifoxonadaligi uchun uy ishlarini tugatib oldilariga bordim. U yerdan to'g'ri uyga kelaverdim. Naima buvini ahvollari yaxshimi? Ha, ancha yaxshi bo'lib qoldilar. Oxirgi kunlarda rosa o'zlarini oldirib qo'ygandilar. Yo'q, Ha, qizim, Ha. Naima buvi menga uyimizga ko'chib kelinglar deb rosa tayinladilar. Nima qilamiz? Ko'chib o'tamizmi? Oyi, telefon qilganingizdan keyin shu haqida rosa ko'p o'yladim. Baribirga ham ko'chib o'tganimizdan keyin ham qanaqadir muammo chiqadi. Gap so'z ko'payishi mumkin. Birovning uyi baribir birovning uyida. Yaxshisi shu uyda yashayveraylik. Hammasi o'tib ketdi-yu, qo'rqadigan hech narsa yo'q-ku. Qizim, men baribir cho'chiyapman-da. Xayolim doim senda. Uyda yolg'izligingda xuddi nimadir bo'ladiganday tuyuladi. Har kuni men ishdaman. Sen o'qishdan qaytganingdan keyin bir necha soat uyda yolg'iz bo'lasan. Qanaqadir yuragim g'ashda. Hech bo'lmasa bu narsalarni unutgunimizcha biroz muddatga ularning uyiga ko'chib o'taylik. Hech bo'lmasa 1-2 hafta. Ko'p narsa ham olmaymiz. Eng kerakli buyumlarimiz olamiz. Mayli, oyi. Agar ko'nglingiz shunda xotirjam bo'lsa, roziman. Rahmat qizim. Unda kerakli narsalaring yig'ishtiravur. Ertaga ertalab boraveramiz, a? Xo'p, mayli. Mayli. Oy. Xo'sh, doktor, nima gap? Tabriklayman, qizingiz homilador ekan. Rivojlanishi ancha yaxshi. Hech qanaqa muammo yo'q. Tinchlikmi? Qandaydir muammo bormi? Yo'q. Hech qanaqa muammo yo'q. Shunchaki ta'sirlanib ketdik shekilli. Ha. Doktorga uchrashsanglar kerakli dorilar, vitaminlarni yozib beradi. Jasur, hazillashyapsanmi? Nima deyotganini bilyapsan, bolam? Oyi, o'ldi. O'lim bilan ham hazillashamanmi? Tushuntir. Qayerga chiqding, nima qilding, nima bo'ldi, gapir. Tog'i yuqorrog'iga chiqaylik degan edi. Xo'p. Keyin bexosdan oyog'i toyib pastga yiqilib tushdi, oyi. Sen nima qilayotganding? Qo'lidan ushlab qola olmadingmi? Jasur, tog'da balo bormidi? Balo bormidi? Senga aylanaman desa shaharda to'la joy bor-ku, bolam. O'tgan safar bir o'limdan qoluvding. Endi esa bu qiz. Voy xudoyim-ey. O'zi toqqa ketyapman deganingda yuragim sezgandi. Xudoyim-ey, endi nima bo'ladi? O qiz qayerda, bolam? Qayerda? Kim o qiz? Kim? Gapir. Oyi, u qizni siz taniysiz. Sevara boradi-ku, do'konda ko'rganingiz. Sizga yoqmaydigan qiz. Ah, bolam. Menga yoqmasa ya boshida ota-onasi bor-ku, bolam. Ota-onasi bor-ku. Voy xudoyim-ey. Ota-onasi bildimi? Bilmadim, oyi. Ota-onasiga xabar beramiz deyishgan edi. Haliga men ichki ishlar xodimlariga raqamimni tashlab kelgan edim. Sen esi joyidami? Oyi. Nimaga ularga raqamingni tashiysan? Ya nimaga endi sendan gumon qilishadi, tushunyapsanmi shuni? Oyi, bilmadim. Shahardan tashqariga chiqmay yurgan deyishdi. Xo'p deb uyga kelaverdim, oyi. Aka. Ah, bolam. Nima bo'ladi endi? Ah, bolam. Nima? Voy bolam. Shuncha tashvishkanmidi o'zi aka? Voy bolam. Meni boshim og'riyapti. Xonamda bo'laman. Ra'no. Meni bezovta qilmanglar. Ra'no, suv. Suv kelmaydi. Hozir. Suv ke.
nimaga bu yoqqa keldik? Nima bo'pti? Yaxshi joyga qara. Menga qara, boshqa joyga borsak ham bo'lardi. Ha, birdamas edamoqmizda. Shovqinni qara, shu yoqqa kelishimiz shart emasdi. Menga mana shunaqa joy yoqadi, o'rtoq. Bugun tug'ilgan kunim. Bunaqa gaplaringni qo'y. Bo'pti. Bo'pti, nima ichasan? Biror narsa ichasanmi? Bilmadim. Kokteylmi, kolami? Kolani gazi bor, kokteyl olib kel. O'rtoq, qo'y shunaqa narsalaringni. O'qishda ham ichaverasan. Boshqa narsa ayt. Nima masalan? Salmonda o'tkirrog'ini ichsak bo'lmaydimi? Nima o'tkir? Viskimi? Konyakmi? Yoki aroq? Bilasan-u, men unaqa narsalarni ichmaganman. Bir ichsang ichibsan-da. Bugun tug'ilgan kunim. Meni aytganimni qilishing kerak. Xo'p, lekin sen o'zing ichaver. Keyin ana tashvishlaring ham ozgina unutilarmidi? O'zing icha qol, men kola ichaman. Mayli. O'zim olib kelaman. Hech kim qaramaydimi? Men nima qilib qo'ydim? Yo'q. Bunga men aybdor emasman. Bu shunchaki baxtsiz hodisa. Jasur, o'zingni qo'lga ol. Bu baxtsiz hodisa. Yon atrofda hech kim yo'q edi. Hech kim. Hech narsa ko'rgani yo'q. Tinchlanib olishim kerak. Hech narsa bo'lgani yo'q. Bu baxtsiz tasodif. Hech kim hech narsani isbotlay olmaydi. Men hech qanday aybim yo'q. Hammasini unutishim kerak. Unutishim kerak. Unutishim kerak. Unutishim kerak. Unutaman. Doktor. Sizni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Sizni oldingiz kelayotgandim. Bilasizmi, oyim aytishlaricha kecha yaxshi uxlolmabdilar. Shunga bugun uyga ketaman deb turib oldilar. Qolgan muolajalarni uyda olsa ham bo'laveradimi? Bo'ladi. Bu o'zinglar xohishinglar. Faqat tartib bo'yicha berilgan dorilarni o'z vaqtida ichish kerak bo'ladi. Tushunarli. Oyim hamma dorilarni o'z vaqtida ichaman, faqat meni olib ket deyaptilar. Ha, shunaqalar oyim. Biror joyda, ayniqsa shifoxonada qolishni hech ham istamaydilar. Ha, tushunaman. Men bergan ro'yxat bo'yicha ovqatlanish tartibiga jiddiy qaranglar. Shaxsan o'zingiz nazorat qiling. Dorilar o'z vaqtida ichsinlar. Xo'p, o'zim shaxsan nazoratga olaman. Mayli, xabar olib turing. Men haliroq yana kiraman. Xo'p, doktor, rahmat sizga. Oy, nima deganini eshitdingizmi? Endi nima bo'ladi? Endi nima qilaman? Qanaqasiga homilador bo'lishim mumkin? Turmushga chiqmasdan oldin homilador bo'lib sharmanda bo'ldimmi? Bo'ldi qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi.
qanaqa homila? Axir Zuhra hali turmushga chiqmagan-ku. Agar yana shu hol takrorlanadigan bo'lsa, uni sen aytgandek qonun bo'yicha ishdan bo'shataman. Kiyinib chiqib ketamiz. Nimaga? Tergovga chaqirishdi. Qanaqa tergov, oyi? Endi yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. O'ylashni ham istamayman. Oldiraman bolam. Nima? Unga berilgan savollarga qarab nima qilishi aytamiz. Menimcha hech qanaqa muammo yo'q. Istaklarim, orzularim ko'p edi, lekin endi ular amalga osharmikan. Ey hayot, sinovlaring bo'lsa tayyorman hayot. Har bir sinovda yashiringan najot. Yurak bo'ldi qilavermagin faryod, qilmagin faryod. Ey hayot, sinovlaring bo'lsa tayyorman hayot. Har bir sinovda yashiringan najot. Yurak bo'ldi qilavermagin faryod, qilmagin faryod. Bu hayotning kutilmagan sovg'alari, yetti uxlab tushga kirmagan o'ylamagan tuhfalari. Hayot eshigingni yop, kep ketadigan ko'p uni mehmonlari. Jigarlarim siz ekansiz eng yaqin qadrdonlarim. Hayoting bo'lsa qorong'u, o'ylamagin bu emas mangu. Tundan so'ng albatta keladi tong, ushalar niyatlaring ezgu. Kelajakka bo'lsin doim ishonch, o'zingga tezga ko'zingni och. İnsanlar bor axir senga muhtoj, tushkunlik degan tuzoqqa qoch. Izlamayman bu hayotda haqiqatni izlamayman.